Endi hamma shiferni bemalol sindirib tashlasa bo'laveradi. Shiferda o'rniga mana bunday manatli shiferlarimiz kirib keldi. Qaranglar, egiladi, bukiladi, sinmaydigan bo'ladi. Bemalol bukib-bukib, лобовой ga boshqa olib ketib ishlataverasiz. Endi tekshirib beramiz. Aka, kuvaldani uring, 1 tonnalik kuvaldani uring. Jon jonsiz bilan uring. Ezilsa, ezilib ketsin. Uring, uring. Endi qo'yqaychida kesing, kesing, qo'yqaychida kesing. Qaranglar, kesilishini qaranglar. Kesiladi, akalar. Buni keskani olmaysizlar. Bemalol sizlar uchun tekshirib beryapmiz. Biroq qilyapmiz. Shuncha yaxshi narsalar. Qaranglar. Suvlarni bemalol quyib yuboryapmiz. Hech narsa qilmaydi. Bu bemalol sotib olsalar ham bo'ladi. Bundan tashqari manatli oynalarimiz bor, do'stlar. Narxlarini bilmoqchi bo'lsalar, ekran pastida nomerlari bo'ladi, aloqaga chiqasizlar. Bundan tashqari Lexanlarimiz bor. Egiladi, bukiladi, sinmaydigan bo'ladi. Qaranglar. To'rtta davlatniki bo'lar ekan: O'zbekiston, Qozog'iston, Rossiya, Xitoydiki bo'lar ekan, do'stlar. Bemalol har xil ranglari bo'ladi, bemalol sotib olsalar ham bo'ladi. Размер lari 2 10ga 12 metr bo'ladi. Narxlari 1 kvadrati 75 mingdan 165 ming so'mgacha bemalol sotib olasizlar. Har xil ranglari bor. Kimga qiziq bo'lsa, ekran pastida nomerlari turibdi. 50 kvadratdan ko'proq oladilarga Marg'ilon, Farg'onachi доставка qilib beradi. Undan u yoqlarga kelishilgan holda aloqaga chiqa olasizlar.